Nomar ibn Bashir raziyallahu anhu men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şunda diyayotganlarini eşittim deyiş bilen ushbu hadisni öz kulağı bilen eşitkenge işara kılıyaptı. Bunga aldın hem tohtalib ötkenmiz bu mavzuda. Bu bilen o kişi hadiske yine hem işançını arttırışını közlegeller. İmamı İbn Arabi ayet ediler. Mana şu bir gene hadisinin özüden hamma hükümlerini çıkarıp olsa ham bo'ladi. Kitap muallifi İmam Navoiy aytgan edilar. Her bitta tanlagan hadisin bitta qoida deb. Bu hadis ham shunaqa. Juda ser mazmun va hatto İbn al-Arabiy aytgan ekanlarki hamma ahkomlarni shu hadisni o'zidan eplab chiqarsa ham bo'ladi. Boshqa hadislar bo'lmagan taqdirda ham shu hadisdan juda ko'p hukmni olsa bo'ladi. Deyani hamma hukmni olsa bo'ladi degan ekanlar. İmam Qurtubi aytadilar, bu hadis halol va boshqa narsalarni batafsil ravishda hamda barcha amallar qalbga bog'liq ekanini anglatadi, ya'ni anglatadi va shu ma'noni o'z ichiga oladi. Shuning uchun ham barcha ahkomlarni mana shu hadisdan olib, shu hadisni o'zidan chiqarish mumkin deydilar. Ya'ni bu hadisda ham amaliyot ham qalb mavzusi muolaja qilingan ekan. Rasul akram alayhissalatu vasallam aytayaptilar: "Innal halala bayyin va innal harama bayyin." Halol ham ochiq oydin bo'ldi, harom ham ochiq oydin bo'ldi. Rasul akram alayhissalatu vasallam kelganlarida payg'ambar bo'lib kelganlarida Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar. Jahiliyat kishilari ba'zi narsalarni yeb, ba'zi narsalarni o'zlari shundoq jirkangandan yeyishmasdi. Lekin halol harom mezoni yo'q edi. Mana bu halol, mana bu harom degan narsa yo'q. Hali yegisi kelmasa yemaydi, jirkansa yemaydi, jirkanmasa yeyaveradi. Mana hozir ham shariati yo'q xalqlar shunaqa-ku. Yegisi kelgan narsani yeyaveradi. Uning halol harom mezoni ularda yo'q. Qurt qumusqani ham yeyaveradi, boshqa narsani ham yeyaveradi. Ali bavlini ichadigan darajaga borishgan ba'zi birlar. Jahiliyat paytida ham jirkangan narsasini yeyishmasdi. Lekin jirkanmasa yeyishaverar edi, mezoni yo'q edi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhisolatu vasallamni payg'ambar qilib yuborib kitob nozil qildi. Va ana o'sha kitob Qur'on orqali va Rasul akram alayhisolatu vasallamga nozil qilingan ikkinchi vahiy sunnat orqali halol va haromni bayon qilib qo'ydi. Endi Alloh nimani halol qilgan bo'lsa shu halol, nimani harom qilgan bo'lsa shu harom, nimaga to'xtalmagan bo'lsa uni kechirgan bo'ldi. Degan ekanlar imomi Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu. Bu hadisni imomi Termiziy rivoyat qilganlar. Abu Sa'laba Xushani aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Alloh farzlarni farz qildi. İnnallaha farada faraida fela tudayyuha ularını zayi kımayınlar. Farzlarını, mana bu narsa farz, mana bu vacib deyip büyüklerini berip koydu. Ularga beparva bolup ularını zayi kımayınlar. Ve senne lakum sunanen fela tentehikuha. Sizlerge bir kança narsalarını sünnet kıldı. Yani farzdan kuyu derecedeki büyükler var. Kur'an'da kelgan, hadiste kelgan. Ularını toptamanglar. Ularga ham amal qilinglar qo'ldan kelgancha. Wa harrama alaykum ashiya'a fala ta'taduha. Bir qancha narsalarni Alloh sizlarga harom qildi, taqiqlab qo'ydi. Unga tajovuz qilib undan o'tmanglar. Wa taraka bayna zalika ashiya'a min ghayri nisyanin min rabbikum rahmatan minhu. Bir qancha narsalarni esa tark qildi, indamadi. Bu esdan chiqargandan emas, balki sizlarga rahmat qilgandan, rahim qilgandan, shafqat qilgandan ba'zi bir narsalarga to'xtalmadi Alloh. Faqbaluha va la tabhasu anha. Insonlar uni qabul qilinglarda, ha deb kavlanmanglar. Ha deb haligi halol haromni Alloh bayon qilib qo'ydi, bo'ldi. Endi boshqa halol narsalarni Alloh ba'zi bir narsalarni hammasini halolligini aytib o'tirmaganmi? Haromlardan to'xtanglar.
qolgan narsalarga chuqur ketaman deb Alloh qo'yib bergan narsada haddan oshmanglar dedilar Rasul akram alayhissalatu vasallam. Ushbu hadislardan bilinadiki Rasul akram alayhissalatu vasallam halol va haromni ochiq aytganlar. Qur'on va hadisda halol va harom ochiq bayon qilingan. Al halalu bayn wal harom baynin va baynahuma mushtabihat. In ularning o'rtasida ishtibohli narsalar bor. Ishtiboh nimadan kelib chiqadi? Ishtiboh shariat bir narsani bilmagandanmi desa, hadisning o'zida qarang, mushtabihat mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Odamlarning ko'pi bilmaydi bu ishtibohli narsalarni deyilyapti. Demak, ozi biladi. İştibahli narsalar bor, ularını köp adam bilmeydi. Lekin qidirgan, izlengen halal ve haramligini bilse buladı.